Hayit dasturxonimiz uchun yarim soatda tayyor bo'ladigan juda ham yumshoqqina, mazali, barakali medovik tayyorlaymiz. Masalliqlari ko'p ham mahsulotlar talab qilmaydi. Har doim uyda topiladigan mahsulotlardan tayyorlanadi. Demak, medovikimiz корж uchun 5 dona tuxumga shakar solamiz. Chaynik sodagi bir choy qoshiqda уксус solib, uni ham qo'shib yuboramiz. Keyin qalin tovamizga bir piyola asal solib, gazga qo'yamiz. Asalimizni o'rta olovda kovlab turib, kerakli rangga kirguncha aralashtirib turamiz. Xona haroratida turgan saryog'imiz va suvni solib, gazimizni o'chiramiz. Biroz iliq holatga kelgandan so'ng tuxumli massamizga aralashtirib turib qo'shamiz. Medovikimiz корж uchun sifatli olinaf oltindon unlaridan foydalandim. Kerakli miqdordagi unimizga разрыхлитель qo'shamiz va uni ham oz-ozdan solib massamizga aralashtiramiz. Massamizni teng 3 qismga bo'lib olib, pergament qog'oz solingan yoki bo'lmasa yog'langan listimizga bir xil qilib solib, 180 gradusda 10 daqiqadan коржик larimizni pishirib olamiz. Bu orada kremini ham tayyorlab olamiz. Заварной krem tayyorlab olamiz. Кукуруз kraxmali, 2 dona tuxum, vanilin, shakar, sut solib tavamizni gazga qo'yamiz. Kremimiz quyilguncha aralashtirib turamiz. Quyilganidan so'ng gazimizni o'chirib, boshqa idishga solib olamiz. Xona haroratida turgan saryog' solib, ustiga issiq holatida kremimizni aralashtirib olamiz. Kremimiz sovigandan so'ng quyiltirilgan sut solib, uni ham aralashtirib olamiz. Endi tayyor коржик larimizni ustma-ust qilib, chetlarini bir xil qilib kesib olamiz. O'rtasiga заварной kremdan surib, ustki qismiga chetlaridan qolgan xamirlarni blenderda maydalab olib sepamiz. Mazali medovikimiz tayyor bo'ldi. 1 soat холодильник da ushlasak, yana ham yumshoq bo'ladi, lekin hozirgi holatda ham juda ham yumshoq. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Hayit ayyomingiz muborak bo'lsin.